Рабочий assortimentlarimizdan yana kelgan bu safargi narsalar интересный roq. Ketdik. 5290 ideal holatda turibdi. Fleshka, Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto, hamma narsasi ishlaydi. Наличие da bor, arzon narxlarda berib yuboramiz. Xo'p, 705 Pioneer Bluetoothlik original magnitofonimiz bor. Disk, fleshka, AUX, Bluetooth, hamma narsasi ishlaydi. Arzon narxlarda berib yuboramiz. Xo'p, mana bu yerda 385 bor. Disk, fleshka, AUX o'qiydi, Bluetooth yo'q. Arzon narxlarda berib yuboramiz. 7950 Delfinimiz bor. Disk, fleshka, AUX o'qiydi bu ham. И Delfin заставка li bo'ladi. Arzon narxlarda berib yuboramiz. Автозвук teraydiganlarga shundoq tashlab qo'yamiz. Xo'p, mana bu yerda 4250 bor. Bu ham zo'r holatda. Arzon narxlarda berib yuboramiz. Xo'p, активный subwooferlarimizdan kelgan JBL firmaniki, zo'r o'qiyapti. Basga ham, ovozga ham arzon narxlarda berib yuboramiz. Xo'p, mana bu yerda Tambix degani ham bor. Buni ham arzon narxlarda berib yuboramiz. O'qishida aybi yo'q. Garantiyasi bor ikkalasini ham. Xo'p, shunga mos kolonkalarimizdan ham bor. Pioneer original kolonka hisoblanadi. Ikkalasi ham mana ikki par bor. Arzon narxlarda, zo'r narxlarda berib yuboramiz. Рабочий усилитель larimizdan ham bor. Pioneer 4 kanallik, Kenwood 4 kanallik. Xullas, звук teraydigan do'stlarimizga shundoq tashlab qo'yamiz, arzon narxlarda ulguramiz. Salomat bo'linglar.